Bugun ko'pchilikda tug'ilayotgan savollarning ko'pi chamollash, tochsimon virus va gripp bilan bog'liq. Zebo, koronavirus odam terisida qancha muddat yashashini bilasizmi? Rosti bu haqda aniq bir ma'lumotga ega emasman. Unda eshiting. Clinical Infectious Diseases jurnalining ma'lumot berishicha, bir guruh tadqiqotchilar ayni yo'nalishda o'ziga xos tajribani amalga oshirmoqdalar. Natijalarga ko'ra, SARS-CoV-2 koronavirusi odam terisida gripp virusiga qaraganda 5 baravar uzoqroq faolligini saqlab qoladi. Shuningdek, ma'lumot berishlaricha, ikkala virus ham temir, shisha yoki plastikdan ko'ra terida tezroq faolligini yo'qotar ekan. Olimlar aynan dezinfeksiya odam terisidagi ikkala virus zararlarini ham bir xil bartaraf etishini isbotlashdi. Xabaringiz bor, O'zbekistonda kimlar gripp va pnevmoniyaga qarshi bepul emlanishini ma'lum qilingan edi. Respublikamizda joriy yilning 5-oktyabrdan boshlab o'qituvchilarni emlash ishlari boshlandi. Xo'sh, bu qanday vaksina va u yana kimlarga qo'llaniladi? Muxbirimiz ana shu savollarga aniqlik kiritdi. Odatda respublikamizda kuz va qish mavsumida ko'pchilik aholi ehtiyojiga qarab grippga qarshi vaksinani qabul qilardi. Shifokorlarning aytishicha, ushbu vaksina virusli kasalliklarning oldini olishda o'zini ancha oqlagan. Pandemiya davrida ham mutaxassislar grippga qarshi emlatish samara berishini ta'kidlamoqdalar. Ammo vaksinaga bo'lgan talab butun dunyoda oshganligi sababli 1-oktyabrga qadar rejalashtirilgan emlash chora-tadbirlari 5-oktyabrdan boshlandi. 250 mingga yaqin grip vaksinasi keltirildi va barcha viloyatlarga, shu jumladan Toshkent shahriga ham ushbu vaksinalar to'liq shprits bilan birgalikda yetkazib berildi. Bugungi kunda Toshkent shahriga 17820 doza vaksina berilgan bo'lsa, pedagoglarni emlash uchun bu demak, Toshkent shahrida 17820 nafar pedagog o'qituvchilarini birinchi bosqichda emlash ishlari tashkil etildi. Birinchi yordam dori vositalari zaxirasi bilan ham ta'minlandi. Shu o'rinda savol tug'iladi. Har yilgidek joriy yilda ham grippga qarshi vaksina bilan xavfli guruhga kiruvchi aholi qatlami hamda muruvvat va mehribonlik uyida yashovchilar ham emlanadimi? Mehr-muruvvat uylari, go'daklar uylari, bolalar uylari, saxovat uylarida yashovchilar, tarbiyalanuvchilar va maktab internati o'quvchilari va xodimlariga ham emlash ishlari tashkil etilmoqda. Tez kunlarda vaksinalar keltiriladi va emlash ishlari tashkil etiladi. Biz emlash jarayonlarini kuzatish maqsadida maktablarda ham bo'ldik. Bizani xonamiz ikkitaga bo'lingan. Bu yoqda shifokor ko'rigini o'tkazib, keyinchalik bu xonaga emlash xonasiga olib kirib, emlash ishlarini olib boramiz. Nojo'ya ta'sirlari kuzatilmadimi? Yo'q, mana hamma o'qituvchilarimiz olishdi. Nazorat qilamiz. Kelishgandan keyin ertasi kuni ham issig'ini o'lchab ko'riladi. Endi o'qituvchilarga juda ham zarurki, nimagaki biz bolalar bilan ishlaymizda. Bolalar bilan ishlagandan keyin iloji boricha o'qituvchi kasal bo'lmasligi kerak. Sog'liqni saqlash vazirligi xabar berishi, yurtimizda o'qituvchi va tibbiyot xodimlarini gripp virusiga qarshi emlash uchun 1 million dozadan ortiq vaksina yetkazib berilishi rejalashtirilgan.